hurmatli fuqarolar yurtimizda koronavirus infeksiyasi aylanishi davom etmoqda biz xotirjamlikka berilib o'z sog'lig'imizni saqlash naqadar muhimligi haqida o'ylamay qo'ydik karantin qoidalariga bepisandlik kuchaymoqda natijada yurtdoshlarimiz orasida kasallikka chalinayotganlar soni kundan kunga ko'paymoqda hozirda o'zbekistonda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanganlar soni sakson olti ming kishidan oshgan bo'lib ulardan olti yuz o'ttiz olti nafari vafot etgan oxirgi sutkada kasallanganlar soni uch yuz nafardan oshgan kasallanish holatlarining oshishi birinchi navbatda oddiy ehtiyot choralariga rioya etmaslik ya'ni tibbiy niqobdan foydalanmaslik ijtimoiy masofani saqlamaslik oqibatida yuz bermoqda shu munosabat bilan respublika maxsus komissiyasining qaroriga ko'ra respublikamizda joriy yilning o'n sakkizinchi aprel kunidan boshlab karantin qoidalari kuchaytiriladi ya'ni jamoat joylarida niqob taqish ijtimoiy masofa saqlash shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya etish qo'llarni antiseptiklar bilan zararsizlantirish tadbirlari nazorati kuchaytiriladi va qoidabuzarlarga nisbatan qat'iy javobgarlik choralari ko'riladi jamoat transportlari ellik foiz sig'imida yo'lovchilar tashiydi va ushbu maqsadda transport vositalari soni oshiriladi to'y va boshqa marosimlarda yuz kishidan ortiq bo'lmaslik belgilanadi umumiy ovqatlanish muassasalarida o'rinlar ellik foizgacha cheklanadi iftorlik marosimlarini oila a'zolari davrasida o'tkazish tavsiya qilinadi barcha davlat organlari va tashkilotlar yig'ilish va majlislar o'tkazishni keskin qisqartiradi hamda asosiy ishga ta'sir etmagan holda mehnat faoliyatini maksimal darajada masofadan turib tashkil etish choralarini ko'radi anjumanlar va boshqa tadbirlar imkoniyatga ko'ra asosan onlayn rejimda masofaviy tarzda o'tkaziladi bog'cha va maktablarda kasallanish holati aniqlangan taqdirda ularning faoliyati to'xtatiladi hamda ikki haftaga karantinga olinib onlayn darsga o'tiladi uy sharoitida davolanayotgan bemorlarning xonadonlarida karantin qoidalariga rioya qilish ustidan qat'iy nazorat o'rnatiladi hurmatli fuqarolar shu kungacha ichki ishlar organlari xodimlari karantin qoidalarini buzgan fuqarolarga nisbatan asosan ogohlantirish bilan cheklanayotgan edilar bundan buyon qoidabuzarlarga qonuniy va qat'iy choralar ko'riladi